Xullas, lekin biz bugungi videoda Amir bilan birgalikda juda ham qo'rqinchli o'yin o'ynaymiz, bolalar. Biza kechquruni mana ko'rib turgan edik, mana bu yerda ozgincha ovqatlar bilan bizani tashlab ketishdi. Mana shunaqa qandaydir bir kerak emas joylarda, bolalar. Bu yerda bizda o'zlarimizni narsalar bor ekan. Bu yerda sumkamiz bor, keyin bu yerda bizda mana bunaqa uylar bor. Tashlandiq joylarda, bolalar. Bu yerda zombilar bosib olgani uchun bu yerda hozir hech qanaqa odamlar ko'rinmayapti. Hamma oltinlar ol. Ovqat bor ekan bu yerda. Ovqat oldim man. Keyin, bolalar, bu yerda mana ochsa bo'lar ekan. Bu nima bu? Bizni o'zlarimizga boshpana qurib olishimiz kerak. Oldin birinchi bo'lib mana uni ol deyapti. Ha, buni buzar ekanmiz. Buni buzish kerak, hech kerak tushunmadim shunga. Mana buzar ekanmiz. Pul verdi. Endi buni nima qilar ekanmiz? Buni store the mined items in your sack. Ha, bunga ol deyapti. Da, bunga oldik. Endi buni olib kelib turib, mana bu yerga, o'rtada o'zlarimizda zona bor ekan. Nerede? Bitta kristallar, kristallar bor. Kristallarni ham olish kerak-da. Kristalni ol deyapti. Kristallarni buzamiz, yaxshi. Kristal ham oldik. Endi bu yoqqa, ha, mana zonamizni kuchaytirar ekanmiz. Qayerga tashlayman endi buni? Ha, qini bosish kerak ekan. Ha, exchange, endi bu yerda nima olsak bo'ladi o'zlarimizga? Ha, almashtirsak 35 dollar bo'lar ekan bu narsalarimiz. Короче, biza hamma narsalarni tashlandiq joylarda yig'ib kelib, pullarni olsak bo'lar ekan. Да, pullarni olamiz. Yaxshi, 35 dollarni oldik. Endi biza iron pickaxe, ya'ni кирка olsak bo'ladi. 5 dollarlik qimmatroq кирка ni, bolalar. Bu yerda qimmatroq кирка olib, qimmatroq narsalarni tez-tez chopib olib kelsak bo'ladi. Joning ketib qolibdimi? Joning nima ketdi? Ye, kim urdi? Bu yerda zombilar bor. Ana, zombi yuribdi bu yerda. Да, ha. Evet, oltin zombilarni olib kelish kerak. Zombilarni o'ldirsang, narsa bersa kerak. Bor, naryoqda ol o'zi. Tura qol bu yerda. Ha, конечно. Bu yerda nimalar bor? O'zimizga ana temirlar bor ekan, oltinlar. Lekin bu yerda zombilar bor, bolalar. Mana yuribdi. Ё-моё. Zombilar yurishini qaranglar, bolalar. Hayrat, bizani ko'rmayapti. Hozir tegmaslik kerak bularga. Manga o'xshamasligiga o'zi ish qiladi. Qoch, qoch. Urmasang tegmas ekan bular. Bu yerda ana da sindiramiz. Bizga pul kerak. Night. Ye, kechqurun. Birinchi kunimiz ekan bu. Uy qurdim. Ha? Uxlash uchun uy qurdim. Boryapman man hozir. Zombilarni qaranglar. Ye, teleport bo'lib yurar ekan bular. Karavot. Mana shu yerga qo'y. Aka, buni qo'yamiz. Ha, uyimizni o'damiz. Да, uy qurishimiz kerak hozir. Да, Ha, endi boshlab. exchange. Qayerda olsan bu narsalarni? Pulga narsa. Sota olasanmi? 10 dollara uyni ochyapman. Yaxshimi? Ha, Nima? rahbar uy uy ochyapman. Ana qayerdan ochding uni? Nima bu uy? Qayerdan ochding uni? Abding bilasan bosadi. Ye. Uy paydo bo'ldi. Mana nima? Eshik, eshik bor ekan. Eshik javob qo'ysa ham bo'lar ekan. İyi belki. Ochib qo'y, o'qiymiz. Onasindir. Tez olib kel narsalarni, sotaylik-da. Surat. İyi. 30 sekundda hozir do'kon yopilar ekan, do'kon 30 sekundda. Ne oldu ki? Ha, oy tuzish kerak tezroq. Tezroq. Do'kon qayerda o'zi do'kon? Mana shu do'kon sotib oldim. Sotib oladigan? Yaxshi qo'y, yaxshi yapiladi. Bu sotadiganmi, тупой? Pullarimiz chiqyapti. Biza do'kon topishimiz kerak. Ye, 70 dollarga mana. Ye. Kechqurun bo'ldi. İyi, ben o'zimmi bu? Nima, nima bo'lyapti? Bir fonarim oldim ben. Да, fonarni. Qani, nima bor ekan bu yerda? Ye. İyi. Escape ku bu. Ye, zombi. Quvlar ekan bu bizani. Qoch, qoch. Kaç uy uy uy. Uyga gir, uyga gir. İyi işlerim. Ko'tmisan? Ey, yop, yop. Uy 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 uy. Aha, yürü yatsam. Ishtonimga tushirdim. Ta, uxlaymiz, uxlaymiz, ey. Tushundingmi? Qayerga qo'yay buni? Qo'ying, ashura qo'ying. Ha. Chapqillar, просто. Ha, ichida turish kerak mana shu yerda. Yo'q, jon oldi. Jon uxlamasdik bu yerda. İyi, jon kam. Jon oldi ekan bizda. Yo'q. Ha, tushundim, tushundim. İyi. Suv ichdim man. Aha, qarang, eshik ochamiz, turamiz. Ye, man ursa bo'lar ekan mana yerda turib, ey. O'ldirdim. Ma senga. O'ldirdim, ey. Orqangdan keldi. Ma senga. Mazini qo'shib qo'yaman. Ovqat top, ovqat. Ovqat yeyishga. Ye. Вообще. Oy oy. Ma senga. Ovqat bor ekan, ovqatlarni oldi. Non yeb turibman. Ha, bozor zo'r suv aytganim shu. O, kunduz bo'ldi. Ha, shuni narsa aytadi, ishini aytgan. Netamiz, qarang. Ha. O'tamiz bu berdi. Sen qo'yaman. Voy, qo'yilganni bos. Nima? Nima? Bilmadim ish qilib. Ha, sindirish kerak. Bolg'a bor ekan u yerda. Buni ko'rsin aka. Hozir to'xtab tur. Uy juda uy bor. Re, kompas bor ekan, kompas. Ish qalam bormi? Kompas sotib oldim. Ish so'rab tushdim bunda. Shimol, janub, kompas. Man qayerga keldim? Shokolad bor ekan. Shokolad olamiz. И брат narsa kerak oltin. Qani. Narsalar bo'lsa sotib olardim bor-ku. E, pulim qolmabdi-ku. Ketdi, pul yig'amiz bolalar. Mana buzish kerak. E брат nima kerak? Arvoh yuribdi ana yerda. Mana kelyapti. Escape ana yerda turibdi. Pulni hozir ko'rib qolsa agar. Qochish kerak shuning uchun. E so'mka berdi nima? E брат narsa beradi. Chodirda ham solib qo'ydim sumkamga. Ha? So'mka berdi, o'sha narsa chiqadi. Брат narsa beradi, oltin. Buni oltin beradi. Qayerga? Bunda брат yuribdi, bunda брат. E ha, oltin berdingmi? Oltindan keyin bir et teshgan narsa kerak. Mana tashlaychi mana bu yerga. Buni campfire'da mana qo'yib qo'yamiz. Campfire, campfire bu yerga qo'yib qo'ydik. Boshlaydigan bola bor. Qani, exchange qilamiz buni. E, mana exchange bo'lmas ekan. Buni nimaga kerak o'zi? Yo'q. Man pul kerak, vrach kerak. Ye, yiqilib tushdim. Turay o'rningdan. Kattaroq sumka berdim senga. Va 13 tasi. 13 ta? Kam 13 ta. Menga Narsa chiqadi. qayergadir bor deyapti menga, sizga ko'rsatib turibdi. Ana shu joyga borib keling. Men borib keldim, 100 dollar pul kerak man, 100. Ovqatlar ko'rinib turar ekan yashil bo'lib. E? Ha, 100 dollar kerak ekan, ha, otish uchun. 40 dollar pulim bor. Da, da, sindirakda. Ovqatdan to'plab berdi ovqat. Ovqat do'kon qolibdi. Och qolib qolibman. Sumkam qani? E, jon sotib ol ekan. Odam yuribdi-ku. Ha, Ana shu joylarda yursa, jon qilasiz. Eliksir topdim mana bu yerda. 56 dollar. Ha, qo'lida bir nima bor ushlab olgan. Yo'q, qo'yapman, ay. Yana bu joyga ham boradi. 90 dollar. E, 90 dollar Mayli. bor. 90 dollar. Ne? Day, sindirdik. Ay, Sumkaga solamiz. Kattaroq sumka, kattaroq sumkani qilishim kerak-da, borib. Olmos, qaysi ko'proq pul beradi, olmosmi? Olmos ko'par. Kristal olamiz ko'proq, kristal bolalar. И man urib yuboribman. Bu yoqqa mazina qochirib qo'yaman-ku. Olmoslarni yig'amiz. Ketdi endi zonaga. Qayerda nima bor? 15 minutga ochilar ekan. E, 30 kun narsa bor. Do'kon yopiladi, do'kon. Do'kon, qaysi do'kon? Bilmadim. Yoqqa sotib oladimi ya? Shunaqa shekilli. 100 dollar. Пожалуйста, menga bir narsa bering. Menga bir nima bering. Toxic bottle. Bu nima bu qo'limdagi? Ha, sumka berdi menga. E, rahmat. Ya 90 dollar. Ana shu sumka menda bor. Tashlalik. E, Exchange qilamiz. Bu yoqqa kelinglar, sizlar bilan jang qilamiz. E, o'ldik ha. E, men jonim ketyapti. E, o'q. E, Yemol. долбоёб. Bila. Jon berdi, menga jon berdi. Man ovqatim tugab qolgan ekan. Yo-ma-yo. Mana o'ldir. Mana shu turib o'ldir. O'lib qoldim men. O'zingiz men tiriltirib bilamagansiz. Yo'q, e? Hozir mana o'ldirsiz. Men bilasam bosmayman. Man nimaga uryapti ha? Ye. Kir, kir ichkariga. Voy, bular. Jonimni qara, ko'rding? Nima qilasan? Jon, ibiram jonim. Jiddiy ibiram jonim. Mana bu yerda jon olamiz. Yona. Voy, bular mana yerda jon olish kerak ekan. Ha, 140 metr naryoqda yuribdi anavi. Zombi. Nima? SKP 96. Ochdi ekan, ketdi. Ye. Ha, kelinglar. Manzildan qochirib qo'yaman. Nima qilyapsan? Uyga kirmasa yopib qo'yish edi. Qarang, menda bir Pastga tush. Ye. Nima bo'ldi? 4-kun. Bir novi Ana yerga borish kerak ekan. To'p bor mana bu yerda qanaqadir. To'rttasini topib bosish kerak shunaqadan, to'rtta. 600 metrdan keyin. Mana 500 metr naryoqda. Supply drop is spawning, capture it. Bir nima spawn bo'lyapti. O'shani tutib olish kerak deyapti. Normal narsa ber. Sword berdi yangi. Легендарный sword. Iron qaysi biri yaxshi? Легендарный si yaxshiroq shekilli. Qilichim bor senga kerakmi? Otib yubordim. Ketdi. Gold sword oldim. Ko'rish ko'radi ana shu bilan. Vaqtingda. Ya, qo'limga Ma. bosdim. Ma. Ha. Kim tursa o'lib qoldi. Topib bosish kerak. Ha, men bosdim. Ha, ana yerda drop tushibdi. Drop tushar ekan, drop tushibdi. Necha dedi? Kerak? Bilmadim. Astroba demang. Ochyapmanmi? Turma axir. Nima bor ekan bu yerda? Aa, Voy. Osman dropni Armor oldim. Yaxshi. Dropni ochmang endi. Qaysi dropdi? Napalda u, birisi. Olar, olar. Mana yerda narsa, gaz bor ekan. Bu nima? Shield bubble degan narsa. Drop ishlatar o'zi. Mana chiqsa. Voy, mani o'zi kelaverar ekanda, nima senga? Ye. Ma. Oha! Ha, Zo'r topdim, baza qani? Baza qo'yib qo'yaman. nima olibsan? Nima kiyib olding? Nima qarang? Ey, Radarmi bu? nima bu? Bilmadim. Baza qo'yib ko'ringmi? Qo'yib ko'rchi. Mana Claymore degan info nima bu? Claymore degan narsa ekan. Information explode upon employment contact. Kimdir bilan gaplashgan. Wi-Fi, bu nima bu? Qo'ydim qarang. Sonda pul bor. Qarab turar ekan, bazani mana qo'yib qo'yamiz. Qo'yib qo'yindi. 500 metr nariyoqqa borib Ilk son bekledimi? Nima yerda nima bor? Ha, Батарейка bor ekan. Super батарейка. Bu nima qiladi bu? Ovqat yeb yuboradi. Crossbow 100 dollar pul kerak anga hozir. Flashlight sotib oldim. I tried the pillar by solving the puzzle to get the plus multiplayer. Puzzle qanday yechamiz? Mana, bitta bo'lar ekan. Yana bitta puzzle. Mana. Ya, buni qilish kerak, buni bunday qilish kerak, buni bunday qilish kerak. Uchtasini ham yechdim. Bo'ldi, yoqdim. Nechtasi yondi shunda hozir? Ey, moshina topib oldim. Mashina? Ha, mana. Tushdi. Mashinada ketyapman, mashinada. 500 metr ekan, ey. Bir mashina geldi bunda. Man shu. Qadam o. Man kelyapman, man. Yani dolduran nesa beradi kamon. Ye. Qara, man keldim, ey. Ondan mashina geldi. Qarang endi urib qo'yadi narsa nima? Ye, nima qilishyapti bular? Ey, mani qara. O'ldirib qo'yadi hozir. Ma senga. Ma, vashiringni yoraman. Öldüm, öldüm. Qanday o'lasan, тупой? Baxuyanam va jonim bir. Qoch. Ey, tutib oldi mani. Voy, bila o'ldirib qo'yadi hozir. Kallangga uray. Ko'chga qoch. Mana tungi market. She. Keldim man. Aha, bozor qarang, stopdan. Oy, oy, oy. Oy, oy, oy. Yo'q, bazam yo'q. O'ldir. O'ldi, o'ldirdim hammasini. Bizi kaptlaşırsın. Nima qilyapti mana jinni? Ur buni. O'lmayapti mana. Aa, bile. Oy, xudoga shukur, o'ldi, jon to'ldir. Baxki Ye. tepadan sakrab kirib kelyapti, uni qara. Ye, ba. Yaxshi qiyinlashyapti ular kundan kunga. O, xudoga shukur, kunduz bo'ldi. 111 o'lmaz. Ma radarimiz olibdi. Aha. Nima? Zombi bo'lmadi. Jonini al doldirib. Ular mesela shatdi, uchib ketdimi? Ha, Shatib. to'g'rilab qo'ydi. Uni yetib qo'yish kerak, aha. Tepani yop, Tomlarni. Tomni yopish kerak, tomni. Mana narsa topib. Bo'ldi, topib kelaman. Mashinamiz qani bizani? Mashina dikdi, mashina qo'y. Nima undoq ko'rinyapti? Ye, nima tutdilar? Ha, uryapti. Undoq ko'rinyapti, undoq. Biz ikkalamizda. Iye, meni ko'tarib otib yubordi. Buni qara. Ma. Ma. Qo'lingga uray. Ma senga. Ma. Tepada kimdir bizani anaqa qilyaptimi? Ana mashina qani? Hamma bitta ekan. Benzin yo'q buni, benzin. Benzini bor mana. Qilib qoldimi? Demak, ana urib ekan bular. Uryapti shu nimagadir. Undoq chiqib qolyapti-da, undoq. Ha, radar ishlab turadi, radar ishlayapti. Radarni o'chirish kerak bular, shunda bizani topolmaydi. 5 minutdan keyin ochilar ekan-ku, bu nima mana bu yerga chaqiribdi. 600 metrda yana narsa bor ekan. E, ovqatim qolmabdi-ku. Ovqat, ovqat yo'qmi ovqat? Qo'y ovqat bor bozorda. Ovqat yeyish kerak, ovqat. Ovqatlarni yeyoradi. Bitta mashinada bor ekan har xil. Bolalar, to'rt to'rttasini ham ochdik. 8-kunimiz to'rttasini ham ochib oldik. Qani ketdi, endi zonaga qaytish kerak, kechqurun tushib qoladi. Kompasimiz. Amirchik mana bu yerda to'g'rida ekan. Dam olamiz. Chekkan yeb bo'lmayapti. Voy, mayli. Короче, hozir yig'ish kerak, narsa yig'ish kerak. Короче, ovqatlar bor ekan. Nima yozibdimi? Polistimi? Bilmas, oldim. Polni tuzatib tashlashibdi. Bu yerda nima bor ekan? Легендарный armor 200 dollarga. Bu yerda nima bor? Легендарный armor bor ekan mana bu yerda bor. 200 dollar topib kelish kerak. 100 dollar, voy bile. Buni so'rami? Zo'r bo'lmas ekan-ku. Короче, 600 metr nayoqqa borib kelish kerak. 500 metr. Bazan su to'ldirma. Mashinada yurish kerak edi borib. 300 metr qoldi. Ne? Do'kon yopiladi hozir. Yo'q, kech bo'ladi. Yomon keyin bo'ladi, kech bo'lsa, erta. Да, azansi qo'zib tashlaydi hozir. Mayda, bittasi qoldi, o'shani yoqib yuborsam bo'ldi. Давай, shuni yoqaylik. Давай. Bu yerga, buni bu yerga, bo'riga, buni bu yoqqa. Давай, давай, tez, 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 tez. Buni bu yoqqa, buni ikkalasini bu yoqqa. E, kech bo'ldi. Ha, bittasi qoldi. Bo'ldi, buni ham ishlatdim. Hammasini yoqdim. Qoch! Bobom tomlarni chiqdim, og'a. Chiqolmaydi endi. Aha, chiqolmaydi endi mashina. Ko'rdingmi? Yo'q, qo'y, yo'q, kirgani yo'q. Ko'rdingmi? Bu yoq kellaring sizlar boshqa gapirishani sizlar bilsin. Ma, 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 nafi. E, ochmang, bo'la. Och qo'ymang, zo'r kiradi. Yetti. Sizlarni olyapman, o'ldirgan HPlarimni. E? HPlarimni olyapman, HPlarimni. Mana ham tiqilib yopti zombilar. Sal yaqinroq borib ursang, ye, kirib ana zombilar. O'ldir, umriga zomin bo'lardi. Ma, нафиг senga. Ma. Bo'ldi, jon to'ldirib tur. O'zi mana shu turib turish kerak bularni. Jon to'ldirib ham turaveramiz, urib ham turaveramiz. Yo'q, sen qo'l olib qo'ysan, Ma. jonim turadi. Ma. Ma. Ko'chaga chiqib urishamiz-ku man. Yaxshilaring. Ye, mana narsa menga o'tar ekan. 700 metr naryoqda yana bitta narsa bor ekan, uni ham ochib ko'rish kerak. Men ketdim. E, odam tushdi, xudo shukur. Pitsa yeyish kerak. Yeb bo'lmayapti pitsaning qizig'i. Ha, endi yesa bo'ladi. Ha, qo'lda narsa bor paytda yeb bo'lmas ekan. Ha, qo'l narsa bo'lsa yeb bo'ladi. Ha, yerda nimadir bor ekan. Mashinani topolmadim. Ha, bu. Man endi kiyib oldim, 300 metr qoldi. Bu yerda nimalar bor? Sariq bilan ko'rsatib qo'ygan. Yexe, bu yerda nima bor, ey? Arkada zona bor ekan bu yerda. Steyklar bor. Sword bor ekan 35 dollarga. Iron Sword. Menda легендарный bor, bolalar. Yo'q, короче, hozir 170. Mana bitta ochdim. Topdim yana bittasini. Bu yerda ham knopkani bosaman. Ketdi. Oppa. Buni ham ochib tashlaymiz сразу. E, buni bu yoqqa, buni bu yoqqa. Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Yaxshi. Yana bittasi qoldi. Bo'ldi. Buni ham yoqdim. Чётко. Beshtasini tugatib oldik. Yo'lni вообще yopiq-ku. Sariq joylar ko'payib yotibdi. Sariq joylar ko'rinyapti senga? Ha. O'shalarni ochish kerak. Zo'r narsalar bor shu yerda. Nafalarni. Ha? O'zi yaxshiroq ko'rish kerak-da. Yangi zonani ochdim man mana. Ovqatlar bor ekan. Tiqillab yotibdi. Yo'q. Короче, bolalar, mana shu joyda man videoni tugataman. Video juda ham uzun uzun bo'lib ketdi, bolalar. 13 kun yashab oldik biz bu orolda, bolalar. Albatta bir ikkinchi qismini ham chiqaramiz. Bizda 100 ko'rsatishga harakat qilamiz, bolalar. Короче, videoga like bosib, kanalga obuna qo'yishni unutmanglar, bolalar. Keyingi ko'rishguncha xayr.